Assalomu alaykum, Rent House kompaniyasining qadrli mijozlari. Aziz yurtdoshlarimiz, sizlarni muborak Ramazon hayiti bilan chin qalbimizdan qutlaymiz. Yurtimizda belgilangan har bir bayram kunlarida o'z mijozlariga yangiliklar taqdim etishni odat qilgan Lend House kompaniyasidan navbatdagi yangilikni qarshi oling. Xonobod Residence turar joy majmuasidagi xonadonlar 100% ta'mirdan chiqdi va shu bilan birgalikda siz kutgan yangilik, kadastr hujjatlari tayyor bo'lganligini e'lon qilamiz. Ushbu obyektimizdan xonadon xarid qilgan mijozlarimiz, diqqat bilan eshiting. Bayram munosabati bilan hujjatlarni rasmiylashtirish ishlari 3 apreldan boshlanadi. Batafsil ma'lumot uchun ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Kompaniyamizda bo'layotgan yangiliklardan eng birinchi bo'lib xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'lib, kuzatib boring. Unutmang, Lend House o'z mijozlariga doimo eng yaxshilarini tuhfa etadi.